Assalomu alaykum Farhod Uskananın aşşaddi obunachilari, qozi qo'chqor ishqibozlari, kashdan hisor ishqibozlari. Furqat jo'g'amizni aşşaddi kletlariga do'stlar, bugungi videomizda sizlarga qozi qo'chqorlarning liderlaridan kelgan. Xudo xolasa, bemalol yemga tashab bir siqimdan makkani berib, boqiydiganlardan. Eng qizig'iki hammasini dumbas tik dumba, tekkiz, bir tekkizda. Eng qizig'iki hammasini olib ham bitta emmersiz bo'ladi. Bittasiga 1 kilo, bittasiga yarim kilo deydi-ku, unaqa emas. Birin-ketin bir xilda yemni ko'taradiganlari. Do'stlar, Furqatjon aka ko'rsatib bering. Assalomu alaykum. Jon sog'ini. Sizlar yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Endi bitta narsa bo'layapti-da, bitta savol qiynayapti meni. Kecha kuni 200 ta qo'zi, 300 ta qo'zi chiqardik. 1 soatda, 2 soatda tugadi. Endi hozir soni oz ekan, bunga qanaqa nima bo'lar ekan deyman. Yo, bunga ozib ozmas, ko'pib ko'pmas. 100 dona qo'yimiz bor. 100 dona. 100 dona bugunga. Xudo xolasa endi tugab ketib qolsa bu safar ko'proq so'kishi esa kerak deyman-da. Yo, xudo xolasa buni ket kelyapti. Agar siz o'zingiz ketib qolmasangiz ham 2 soat ustoyasiz kirib keladi. Xudo xolasa. Nechta edi? Yangisi. 240 bosh narigisi. 240 bosh. Bemalol telefon qilishaveradi, ishlari bitaveradi. Xudo xolasa, inshaalloh. Do'stlar, o'zi bilgan bo'lsalaringiz, bu qorada doimo 200 ta, 150 ta syomka qilib chiqarardik. Bu safar 100 ta yana kelyapti, yo'lda bor ekan davom. Bu qo'chqorlarimiz necha oylik endi? Farhodjon, bular 6 oylik qo'chqorlar. 6 oylik, mashalloh. Yemoq ichmog'i sinovdan o'tganmi, o'tmaganmi? Yemoq ichmog'i sinovdan 2 kun qo'limizdan o'tdi. Aha. Endi xudo xolasa yana 1 hafta sinovini beryapmiz. 1 hafta 10 kungacha sinovini beryapmiz. 1 hafta xudo xolasa sinovi bor. Uyga borgandan keyin, qorasiga borgandan keyin, kirgandan keyin 10 kun sinov olishaveradi, bemalol. Bular eng katta variantlari endi? Bular ha, oldilari. Soni 45 dona mana shu patiyam. Soni 45 dona. Bo'ylarini qanchaga beramiz? 70 plus minus? 70 plus minus deb qarayman. 70 plus minusga hisoblab olasizlar bo'ylarini. Uzunligini endi 70 minusi bo'lsa 5 ta bo'lsa kerak, qolgani 70 ustida asli. Mayli 70 plus minusga olishaversin. Endi asosiysi aka bu narxida. Sizni bilamizki, endi nima deydi? El 100 mingdan arzon, 200 mingdan arzonsa biz o'sha el biz. Qo'ygan narximdan 200 mingdan bo'lsa olib kelaver deysizmi? Nima edi? Xolasa yo'lida narxi. Joni sog'. Ochib qo'ymaymiz, Farajon. Gap yo'q. Endi qarang aka, 45 ta dedi sonini. Qaytarni baqa. Soni 45 ta dedi. Soni 45 ta. 45 tasini hammasini bir joyga olganga qanday kelishamiz? Farajon, buni 45 dona soni. Aha. Xudo xolasa yoshlari shu 6 oylik. Aha. Yedishchilar 2 kun sinovdan o'tdi. Aha. Yana 10 kun sinovi ham bor. Aha. Mana shu 45 ta ko'rib turgan qo'zilarni 2 million so'mdan dastavkasi bilan jo'natib beraman. 2 million so'm? 2 million so'm. Yo'q, endi. Yo'q, uni siz xavotir olib 2 million so'mda vahima qilishingiz shart emas. O'zi 2 million so'mdan yengil olyapti qo'zilar. Bitta narsa-da. Siz 2 million so'mdan chiqardingizmi shunaqa qo'zilarni? O'zingiz vijdon ayting. Qo'zilarni. Yo, o'zingiz qo'ydingizmi 2 milliondan shunaqa qo'zilar? 2 milliondan qo'yganim yo'q. Mayli, o'tib beraman. Ha, o'shunisidan gaplashaylik. O'tgan safar ham arzon qo'yib bergansiz. O'tgan safar mana yana talash tortishadi deb turgan 2 million qo'yasiz. Yo'q, talash tortishda emas. O'tgan safar aytdim-a? Kim ko'rgan bo'lsa, o'sha obunachilarimiz o'tga qo'ydi narxi oshaveradi bundan baqa dedim. Mana mana qo'ydi ham agar qimmatsirasa, keyingisiga yana ustiga minib qolaveradi. O'zi tortilishni boshladi-da. Joningiz sog' bo'lsin. Yaxshi qo'chqor boqaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib, ilojini boricha qurani to'ldirishaversin. Hozir ham yo'lida narxi. Hozir ham yo'lida. Yana 2 haftadan keyin o'z yuzidan qo'shib qo'yaman. Sizlarga bitta bunaqa narsa-da hozir. Qo'ylarning narxi ko'tarilmaydi aslida. Kichkina qo'y qolmaydi-da. Shu hamma qo'zilar ham katta bo'ladi-da. Katta bo'lgan sari narx qo'shiladi. O'shining hisobiga narx balandlangan o'xshab tuyulib qoladi. Uning hisobiga ham keyin qo'zi ham ozgina tortiladi-da. Ha, qo'zi ham kamayadi. Kamayadi. Endi qarang, jigarim. Bularni boshqatdan ayting, bir olgan odam maza qilsin, aka qorasiga qamab turib, mana qurbonlik hayiti yaqin. Qo'yini sotadi, so'yadi, qorasi bo'shaydi. O'shunaqa obunachilarimizga boshqatdan bitta Furqatjon aka, Farajon hammasini olsin bo'lmasa. Ha. 50 ming nari beri qilmang, 100 ming so'mdan o'tib beray. 1 million 900 ming so'mdan eshitib turing. Ha. 1 million 900 ming so'mdan hammasini bir joyga olaman deyishganga, dastlabki hamma xizmatlari bor. Ha. 1 million 900 ming olsa yana o'tib beraman, telefon qilishaveradi. Hammasini olganga o'tib berasiz. Yana o'tib beraman. Kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. Agar donalab kelsa bo'lsa 19.5 dan beraveraman. 100 ming so'mi yo'q. 50 ming qo'shtalar olib olishaveradi. Joni hisobsiz. Akalar 50 ming qo'zilarni ham bir ko'rsating. Xudo xolasa. Birta bo'lib olasizlar mana. Xohlaganlaringizni 50 ming so'm qo'shib. Xolasalaringiz mana dummasini, xolasalaringiz mana yoppa dummani. Xolasalaringiz, xohlaganingizda akalar qo'llaringizga kirgan desalaringiz ham bo'laveradi. Endi bitta narsa aka.
همان هم امکاناتی ها خوکا جامعه تلو هم ایمه منم اشکوله قرره بشته شونه اتاستان بولم اون طبق اجرت همه برس همه سو اپتوم نخده که تو را دمه اپتوم نخده که ده ده یرم ایتن ارسه اوچیل اکه اوکیلارمز ایمینه مینه این ده باشه قوره ده خانه قبول یاد بلیم ایمانه مینه طول که زکه از قلشه یپده ایشت قاق که گلده هم کچه اشتر کش گلشتی شلانه بطرده که ده حاله o'zlari aytishyapti uka labzingizni olib sizga aytyapmiz kerak bo'lsa shunaqa bo'ldi samarqandda hojidada ko'rib turgan bo'lsalar ashaqqa imini ana shu 3-4 joyga jo'natdik umuman qo'ydi ham ko'rishgani yo'q uka labzingizni oldim o'sha o'rtasidan bo'ldingizmi o'rtasidan bo'lmasa 10 ta zo'ridanmi 10 ta zo'ridan mana shunaqdanmi mana shunaqdan beraman jo'nat deyishyapti xolisona bo'lib beryapti joning sog' bo'lsin kelish shartmi yo ularda nima desa bo'ladi to'pikka tiqib qo'yilmaydi hech kimda mana shu yerdan 45 ta qo'zini bo'ldi man senga 2 millionni 10 ta zo'rini jo'nat desa 10 ta zo'ri boradi bizniki ham shu labzimizga javob beramiz shu halol gapirib halolimiz hech kimni aldab 3-4 so'm puli kerak emas mana shuni xudo xohlasa baraka deysa foydasi yetadi tanjoningiz sog' bo'lsin ularni ochcha pulga hali qilinmaydi mana qo'zilarni udar ekanlar xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar kelishadigan xonalari bor yana kelishtirib beraman deyaptilar hech qachon aytganiga sotmaydi chunki o'tgan safargi partiyalarimiz ham oxirgisi farhodjon undan ariga o'tib bermayman degan xonasiga ham 100 mingdan 150 mingdan o'tib beribdilar o'tib beramiz xudo xohlasa bitta narsa bunni qamaylik bundan keyin partiyalarni ochib ko'rsataylik bo'laveradimi barakasini bersin joni xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz yaxshi qo'chqor olaman degan aka ukalarga tavsiya qilaveramiz bemalol bu vajini o'tkazishda emas xudo xohlasa rizq kimga qo'shilgan bo'lsa shunga sotiladi avvalambor lekin qo'chqorlar yaxshi udar ekan aka udar ekan o'zim ham o'zimga terganday terib oldimda o'zi bag'i shunaqa bo'lyapti cho'ponni yuragi sug'urgan yo'q ha o'sha cho'ponni yuragi sug'urib chiqilgan xudo xohlasa o'zimizni ko'limizga o'tiradi aqa narsani olib kelgan joni sog' bo'lsin bo'lmasa qaradik bularni keyin partiyalar olib chiqaveramiz olib chiqamiz olib kiraman do'stlar mana endi keyingi partiyalarni olib chiqib yubordik hozirgilarni sherigi lekin puli yengilroq variantlari tik dumba yoppa dumbalaridan bularimizni oyligi necha oylik endi furqatjon aka 5 oylik 5.5 oylik ulardan bir 15 kunlik yoshroq birinchi partiyadan ha birinchi partiyadan 15 kunlik yoshroq bularni ham lekin aka bir uya qilib bir obunachimiz boqiydigan qilib sortirovka qilib qo'yibsiz rosa ha buni o'sha gulini guliga qo'yganmiz bitta pachka hozir hammasi qo'chqor hammasi qo'chqor bo'yini qanaqa beramiz bularni shu 65 bo'yini 65ga berilaveradi gap yo'q o'sha aytganimizdek do'stlar bu qo'rada hamma qo'chqorlarni sinovi bir hafta 10 kun sinab olaverasizlar uylaringga borgandan keyin mana shunaqa qaranglar jonivorlarni dumbasini qo'chqorjon aka haligi million tuda million suda deydiku unaqasi kerak emas sizni bilamiz narx qo'yishingizni ham bilamiz o'shanga qarab arzonchiligingizga borib shunaqa narx qo'yaylik dirsati barakani bering aka farhodjon bo'ldi o'zim ham shu gapni aytmoqchi edim soni 20 ta buni ha u ortiqchalik bunaqacha qilaverish kerak yo'q obunachilar deb hali qilib o'zi xijolatamda aka o'zi 100 ta qo'y chiqarganingiz xijolat bo'lyapsiz to'g'risida to'g'risini ham aytib qo'ying 200-300 ta odam chiqargan odam 100 ta qo'yni chiqarsa hozir bitta odam olib qo'yadida xudo xohlasa bitta obunachiga inshaalloh xudo xohlasa ha buni farhodjon 1 million 800 ming so'mdan beraman dastlabki hamma xizmatni meni bo'ynimda yetkazib beraman dastlabki qanday qilib berasiz ha 19 misol 2 millionlik qo'ygan paralashib boradi kerak bo'lsa lekin 19-2 million deb nima qilish kerak yo'q yengilroq bersam mana mana shu qo'yim qoldi bugun tugatsam yangisiga harakat qilaman tochi xudo xohlasa xudo xohlasa endi bitta narsa jigarim bitta narsa 1 million 800 deb turibolmay aka qo'zini xudo xohlasa bitta ko'zga yoqmaydi qani yo'q hammasi bir xillar hammasi bir xillar teryapman qo'zilarni bir xil 1 million 800 dan o'tib bering telefon qilishsin bo'laveradimi maza qilishsin 1 million 800 dan o'tib bering bo'laveradimi qo'ylarim tugatsam yangisiga harakat qilaman yengil beraman telefon qilishaversa 18 dan o'tib beraman joningiz sog' bo'lsin 1 million 800 dan o'tib 1 million 800 dan o'tib beraman joningiz sog' bo'lsin qo'zilarni ham ko'rsating akalar uncha muncha 19-2 millionlik qo'ziladi qo'zini sifati zo'r solishib qo'yaveradi holatda qo'zini sifati o'ta go'zal o'ta udar barakasini bersin endi bunday qilamiz aka xudo xohlasa bularni dastavkasini qilib yetkazib berasiz kim olsa ham dastavkasi bor bu qo'zilar qayerga sotiladi deymi toshkentga sotiladi keyin javobini aytib qo'yverasiz manga joningiz sog' bo'lsin barakasini bersin endi qarang nima aytsangiz toshkent suyadida shunaqa dumbani shunaqa dumbani suyadi o'shanaqalarni ajratib qo'yibsiz o'sha toshkentli akalarimizga tavsiya qildim endi qarang aka bularni qama bundan ham pul yengili bormi yo'qmi bundan pul yengili bor o'shalar olib chiqamizmi o'shalar ko'rsatamiz a bo'ldi xudo xohlasa zo'ridan boradi obunachilarga
ko'rsatamiz. Do'stlar, mana endi videomizning so'ngida narxi arzon, ser xaridor, kambag'alni boy qiladi, cho'ntagini to'ldiradi deymiz-ku, xuddi shunaqa. Adashmasam soni 10 ta yo 11 ta. 10 dona. 10 dona Farhodjon. Soni 10 dona. Nechtasi qo'chqor, nechtasi soy? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqormi? Ha. Endi buni pulini ancha yengil qilib bersangiz kerak. Farhodjon, xudo xolasa mana shuni birinchi ko'rgan obunachingiz olib ketaveradi degan narxni beraman. Aka, o'zi bilsiz, obunachilarimiz videoda oxirga o'tkazib turib, oxir deb o'zi birinchi olishyapti, to'g'risida? Bo'ldi mening aka. Bitta narsa. Buni bo'lini aytib bergan joy aka. Endi bitta narsani so'rayman sizdan. Xo'p. Buni qolganlarga qaraganda ancha arzon qilib bering. Qo'yingiz anular bilan bo'yi bir xil, lekin eti ariqroq. Eti ariq. Boqmachini qo'yib boqish kerak. Kamdimba eti ariqroq. Ochig'ini aytaverish kerak. To'ppa to'g'ri. Endi bunga bir siqimdan makka berib, mehr berish kerak. Farhodjon, bitta narx aytaman. Ha. Misol uchun mana shu qo'zlarni oladigan aka-ukalarimizga Farhodjon, siz o'zingiz mo'jiza qilib turibsiz-da bu qo'zini. Ha. Sizni mo'jizangizni orzu aytib qo'yaman. Tan beraman aka. Ammo bitta aytaman. Ha. 50 ga 60 emas, rasa kelishtirib aytaman. Keling. Farhodjon, mana shu 10 dona qo'chqor, hammasini olasizsin. 1 million 550 mingdan beraman. 1 million 550 dan. 50 gini olib tashlang boshqa emas. 16 ta 16 yarim qo'yyapti, oldimi? Olib tashlasam 50 gini bo'pti. 1 million 550 dan ketdi. Olib tashlasam endisam o'zingiz kulyapsiz, qarang. Yo'q, kulishda emas. 1 million 500, 1 million 600 dan qo'chqor qolmadi. 1 million 550 mingdan o'tib bermaysiz menga, lekin obunachilar telefon qilib o'tib berasiz. Jon hisob bo'lsa. Obunachilar hurmat qilamiz, o'tiladi-da yengil. Tamammi? Obunachilar o'ziga o'tib berasiz. O'tib beraman. Gap yo'q. Akalar 1 million 550 mingdan hammasini bir joyga olganga menga o'tib bermas ekanlar, telefon qilgan obunachilarga o'tib beraman deyaptilar. Qo'za olaman deydiganlar, qurbonlik hayitigacha ovoylar, narxlar ko'tariladi desam ishonmayapsizlar. Mana do'stlar, xudo xolasa ko'tarilgan yo'q. O'tgan safar chiqargan narximizda, lekin mana anulamidi, bularni biri chiqargan partiyamiz shuda, to'g'rimi? Ha, shular. Mana mashinalarni xudo xolasa o'tgan safarga qaraganda arzonroq berdilar, lekin dumbasini ko'ryapsizlar, bir tekisda udar qo'zilar. Qurbonjon aka, yo hayit arafasi yaqin boshlab narxni ko'tarib olganimiz yo'q. Prosta biz nima deydi? Mashina boqib 3-4 so'm foyda qilamiz degan aka-ukalarga prosta maslahat berib qo'yapmiz xolos. Misol 1000 biz boqir chaqir qilib boshqa qilib o'rganmizmi? Rizqi bor odamga sotiladi. To'ppa to'g'ri. Xudoyim kimgadir rizqini ulashib qo'ygan. O'sha odamni topib bersak bo'ldi biz. Jonim. Lekin hali ham aytaman. Akalar, ukalar, bitta maslahat shuning ichida yurgan odam sifatida aytaman, olasin qo'chqorlar tezlashtirib. Olaman deb niyat qilayotgan aka-ukalaringiz bo'lsa olasin. Sabab qimmatlaydi, bor narsa. Malakasini biz. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. O'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida. Nomerlar pastda Furqatjon akamizga aloqa chiqarasiz. Aka, barakasini bersin. Barakasini bersin.